Mana bu yerda хоть million dollaringiz bo'lsin, eringizni agar cho'ntagidan 0 so'm bo'lsa ham, unutmang, siz bu insonning ayolisiz, rafiqasisiz. Necha pul bo'lishidan qat'iy nazar, pul sizni bu insonga bo'lgan munosabatingizni baholashi kerak emas. Bu inson sizdan bir pog'ona tepada, balandda va bu doim shunday bo'lishi kerak. Farqi yo'q bu yeringizda necha pul pulingiz bor, umuman farqi yo'q va farqi yo'q bu insonni holati qanday. Bu insonga turmushga chiqdingizmi? Siz shu inson bilan yashayapsizmi? Shu insonni jufti halolimisiz? Nikohidamisiz? Bo'ldi, mana shu fakt yetarli. Bu insonni hurmatini, qadrini har tomonlama joyiga qo'yishga. Shuning uchun sizni mana bu yerdagi pulingiz, moliyaviy ahvolingiz, там nechta kvartirangiz yoki nechta mashinangiz bo'lishi va hokazolar sizning ayollik holatingizga va shu inson bilan munosabatingizga mutlaqo ta'sir ko'rsatishi kerak emas. Mana shu oddiylikni ushlab turing.